Minskda Lukashenko iste'fosini so'rab chiqqan namoyishchilar shovqinli granatalar yordamida quvilganidan bir kun o'tib, butun mamlakat bo'ylab umummilliy ish tashlashlar boshlandi. Bir guruh ishchi va talabalar qochqindagi muxolifat lideri Svetlana Tixanovskayaning ish tashlash chaqirig'ini qo'llab chiqishdi. Ayrim davlat korxonalari ishchilari dastgohlarini to'xtatib, darvoza oldida shiorlar aytishdi. Minskdagi bir necha universitetning yuzlab talabalari ham qarsak chalib, ish tashlovchilar bilan birga ekanligini namoyish qildi. Shunga qaramasdan hukumat muhim korxonalar doimgidek ishlayotganini bildirdi. Prezident Aleksandr Lukashenko muxolifatning uning iste'foga chiqishi uchun yarim tungacha berilgan muddatini inkor qildi. Ichki ishlar vaziri militsiya yakshanba kuni 523 namoyishchini ushlaganini ma'lum qildi. Ularning 353 nafari hamon qamoqda qolmoqda. Dushanba kuni ham kamida 155 odam ushlangan. Matbuotga qo'yilgan cheklovlar sabab dushanba kuni o'tayotgan namoyishlar ko'lami to'liq ma'lum emas. Mamlakatda avgust oyida o'tgan prezident saylovida Lukashenko g'alaba qozonganini e'lon qilganidan beri namoyishlar tinmayapti. O'tgan yakshanba kuni qochqindagi muxolifat lideri Svetlana Tixanovskayaning Lukashenkoga bergan iste'fo muddati tugadi. Tixanovskaya Lukashenkoning iste'fosi siyosiy tutqinlarni ozod qilish va ko'chalardagi zo'ravonliklarni to'xtatishni talab qilmoqda. Yakshanba kuni o'tgan namoyishlarda 10 minglab kishi qatnashdi. Minsk va boshqa shaharlarda bo'lib o'tgan protestlarda qatnashchilar iste'fo deya baqirishdi. Mahalliy matbuot poytaxt Minskda o'tgan namoyishda 100 ming odam qatnashganini yozdi. Rossiya xabar agentliklari muxbirlariga tayanib, kamida 10 ta shovqinli granatalar otilganini ma'lum qildi. Shuningdek, militsiya namoyishchilarga qarata rezina o'qlari otgani ham aytilmoqda.